Va mana bu joyga rasechka beramiz. Va ikkinchi qavatini ham kesib olamiz. Buni ham mana bu boshidan mana bu joyga rasechka berib olamiz. O'rta qismiga. Mana bu joyini ham qo'shib tikib olamiz hozir. Mana tayyor bo'ldi. Rasechkalarimiz bor. Mana bu joyda ham rasechkamiz bor. Bu tayyor bo'ldi. Endi buni olib qo'yamiz. Mana bu bo'lagimizni hozir tikib olamiz. Mana strelkam bor, tepa past, ya'ni bu bo'y qismi bo'lgani. Hozir men oldi uchun boyagi o'lchagan rasechkamni topib olishim kerak. Mana 16, hozir yana bir tekshiramiz. 16 sm bo'lishi kerak. Mana 16 sm. Mana. Endi mana bu markaziga mana bu churbanimizni markasini qo'yib olamiz. Bulavka yordamida qotiramiz. Va sborkaga yig'amiz. Maksimal darajada. Endi bu yoq tarafini ham xuddi shu ko'rinishda yig'ib olamiz. Va shu joyini tikib olamiz. Mana bu joydagi rasechkamiz bor. Bu joyga mana bu o'rtadagi rasechkamizni qo'yamiz. Va qancha ortiqligini ko'rib olamiz. Demak, mana bu joydan boshlab mana bu joyimiz ulangan joydan boshlab biz hozir bu joyni ham yig'ib olamiz. Zborkaga. Uning uchun mana mana hozir olib tashladim sentrga. Sentrimizdan qo'yib olib turib mana bu rasechkani ikki tarafga qo'yib olamiz. Mana. Endi shu rasechkadan boshlab zborkaga yig'amiz. Mana tikib oldik va hozir boyaga sentrga qo'yib turib
Mana bu joydan boshlab zborkaga yig'ib olamiz. Bu joyni zborkaga yig'ib. Saqlama qilsak ham bo'ladi, zborkaga yig'sak ham bo'ladi. Menda hozir men zborkaga yig'gan joyimda mana ortiqchalik bor, ko'rayotgan bo'lsanglar. Mana ortiqchalik bor. Mana shu ortiqchalikni mana bu tarzda taxlab turib orqaga o'tkazib yuboraman. Mana taxlab oldim. Tarafida ham shu ortiqchaligini ichiga kirgizib yuboramiz. Taxlab yuboramiz. Mana bu tarafi kiygan payt mana qa osilib qovursa orqa tomondan mana bu joyga qo'l yordamida tikib qo'ysangiz bo'ladi. Mana bu ichki tarafidagi mana bu o'ynab ketayotganini shunchaki ichkari tarafdan mana bunaqa qilib tikib qo'ysangiz bo'ladi. Yashirinchoq bilan. Mana bu bo'lagimizni tikib oldik ichiga. Kiyishga xalaqit qilmasligi uchun tayyor bo'ldi. Mana bu joylarini o'zingiz averlok qilsangiz bo'ladi. Men hozir qila olmayman, chunki averlogimda umuman boshqa ip turibdi. Hop, mana orqa tarafimiz. Qizlar, orqamiz chiroyli chiqdi. Rossa ham serzborka bo'lib va mana turbanimizni ko'rinishi va mana o'zingizga baho beringlar.